ur to'qmoq o'zbek xalq ertagi bor ekanda yo'q ekan och ekanda to'q ekan qadim o'tgan zamonda bilmam qaysi tomonda balkim o'zimizni shu o'lka tomonda bir chol bilan kampir bor ekan ular ovchilik bilan tirikchilik o'tkazar ekanlar bir kuni chol tuzoq qo'yib o'tirgan ekan tuzoqqa bir katta layla kelinibdi yugurib borib uni tuzoqdan chiqargan ekan laylak odamga o'xshab so'z boshlabdi ey chol men laylaklarning boshlig'iman meni qo'yib yubor nima tilasang shuni beraman mening makonim anai ro'paradagi tog'ning orqasida laylakvoyning uyi qayda deb so'rasang hamma aytib beradi chol laylakni qo'yib yuboribdi ertasiga ertalab turib laylakvoyning sovg'asini olib kelmoq uchun yo'lga tushibdi oz yurib ko'p yurib bir joyga boribdi bir to'da qo'y boqib yurgan cho'ponga duch kelib undan bu qo'ylar kimniki laylakvoyniki chol laylakvoy menga sovg'a va'da qilib edi nima so'ray degan ekan yilqichi laylakvoyning bir xumchasi bor qayna xumcha desa tilla qaynab chiqadi shu xumchani so'rang debdi de. chol yetti kechayu yetti kunduz deganda laylakvoyning uyiga yetibdi eshikdan kirib assalomu alaykum debdi de. shunda laylak sovg'aga kelgandirsan <laughs> qani nima so'raysan so'ra men sizdan qaynarxumchani so'rayman debdi chol laylakvoy bir fursat hayol surib turib keyin cholga bir tovoq tilla bermoqchi bo'lgan ekan chol bunga ko'nmabdi axiyri qaynarxumchani beribdi chol qaynarxumchani olib jo'nabdi yurib yurib bir qishloqqa yetibdi dam olgani o'sha qishloqdagi bir oshnasinikiga kiribdi-da, unga mana bu xumchaga qarab turing men biroz dam olay lekin qayna xumcha demang deb tayinlab o'zi uyquga ketibdi oshnasi qayna xumcha deb qichqirgan ekan xumchadan tilla qaynab chiqib chiqaveribdi U egasi shoshib pishib tillalarni yig'ib olib xumchani berkitib qo'yibdi qaynar xumcha o'rniga boshqa bir xumchani olib kelib qo'yibdi chol o'rnidan turib xumchani ko'tarib jo'nabdi yetti kechayu yetti kunduz deganda uyiga kelibdi chol kampirga qarab qani kampir dasturxonni yoz hozir tillaga boy bo'lamiz debdi kampir dasturxon yozibdi chol dasturxon o'rtasiga xumchani qo'yib bor kuchi bilan qayna xumcha deb baqiribdi xumchadan tilla qaynab chiqmabdi chol yana baqiribdi tilla yana qaynamabdi cholning jahli chiqib ha laylakvoy meni aldab boshqa xuncha beribdi yana boshqa sovg'a so'rayman debdi chol erta bilan yo'lga chiqibdi yilqichilar oldiga borib laylakvoy meni aldadi endi nima so'ray debdi yilqichilardan biri o'ylab turib ochil dasturxonni so'rang uni yozib ochil dasturxon desangiz har xil noz ne'matlar tayyor bo'ladi debdi de. chol laylakvoyning eshigidan kirib assalomu alaykum laylakvoy debdi de. o'tgan gal senga gə, qaynar xumshani berib edim shu yetmadimi debdi de. chol hamma voqeani aytib meni aldabsan aynar xumchaning o'rniga boshqa xumcha beribsan endi sendan ochil dasturxonni so'ragani keldim debdi laylakvoy o'ylab qolibdi oxiri ochil dasturxonni cholga sovg'a qilibdi chol yo'lga tushibdi oz yurib ko'p yurib o'tgan gal dam olgan qishloqdagi oshnasinikiga qo'nibdi so'ngra unga mana shu dasturxonni saqlab qo'ying men biroz dam olay lekin ochil dasturxon demang deb tayinlabdi chol uyquga ketibdi uy egasi ochil dasturxon deb qichqirgan ekan dasturxonda yetmish xil ovqat tayyor bo'libdi uy egasi hamma ovqatni yig'ib olib dasturxonni almashtirib qo'yibdi chol uyqudan turib dasturxonni ko'targanicha çi, yo'lga tushibdi va uyga kelib kampir qanaqa ovqat desang ham hozir tayyor <laughs> bo'ladi deb dasturxonni o'rtaga qo'yibdida ochil dasturxon degan ekan hech qanaqa ovqat chiqmabdi chol g'azablanib voy qurg'ur meni yana aldagan ekan endi borib boshqa sovg'a so'ray debdi ertasi saharlab chol yo'lga chiqibdi yilqichining oldiga borib birodar endi voydan nima so'ray debdi yilqichi aytibdi ur to'qmoqni so'rang dushmaningiz ko'pga o'xshaydi otaxon agar ur to'qmoq desangiz oldingizda kim bo'lsa ham uni urib tashlaydi chol yana laylakvoyning uyiga borib eshikdan assalomu es alaykum deb kiribdi laylakvoy ki yana nega kelding qaynar xumshani olding ochil dasturxonni olding yana nima kerak degan ekan chol laylakvoyga qarab bu gal ham aldading Laylak laylakvoy ochil dasturxon o'rniga boshqa dasturxon beribsan endi sendan arzimas bir narsa so'rayman menga ur to'qmoqni ber debdi de. laylak ur to'qmoqni olsang al ola qol menga uning keragi yo'q deb cholga ur to'qmoqni beribdi chol to'qmoqni olib yo'lga tushibdi yurib yurib o'sha şey, o'zi bilgan qishloqqa kelib oshnasiga mana shu to'qmoqni olib qo'ya turing men biroz dam olay lekin zinhor ba zunhor ur to'qmoq deya ko'rmang deb yotib uxlabdi uy egasi to'qmoqni uydagilarga ko'rsatib sinamoqlik uchun ur to'qmoq degan ekan to'qmoq ularni bosh ko'z demay savalay ketibdi ularning dod voylariga chol uyg'onib qolibdi uydagilar yig'lashib ota ayting to'qmoq urushdan to'xtasin biz xumchangizni dasturxoningizni qaytarib beramiz ayting otaxon deyishibdi chol tor to'qmoq deb qichqirgan ekan to'qmoq urushdan to'xtabdi uy egasi darrov ichkaridan qaynar xumcha bilan ochil dasturxonni chiqarib beribdi chol ularni olib yo'lga tushibdi yetti kechayu yetti kunduz deganda uyiga kelibdi chol xumchani o'rtaga qo'yib qayna xumcha degan ekan xumchadan tilla qaynab chiqibdi ochil dasturxon degan ekan yetmish xil ovqat tayyor bo'libdi chol bilan kampir bir umr yemagan ajoyib ovqatlarni yeyishibdi juda xursand bo'lishibdi tillalarni chol beva bechoralarga yetim yesirlarga ulashibdi shunday qilib chol bilan kampir murod maqsadiga yetibdi